Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Azizlar, bugun e'tiboringizga oshqozonni kichraytirish operatsiyasini boshdan kechirgan O'zbek shou biznesi vakillarini taqdim etamiz. Eslatib o'tamiz, bu operatsiyani boshdan kechirishning asosiy sababi semizlikdir. Demak, xonanda Feruza Jumaniyozova. Kuni kecha Feruza Jumaniyozova oshqozonni kichraytirish operatsiyasini boshdan kechirdi. Bu haqda u o'z Instagram sahifasida ma'lum qildi. Men 100 kilo edim. 3 oydan so'ng qancha vest tashlaganimni ko'rasiz. Semirganimdan so'ng latofatimni yo'qotib qo'ydim va operatsiya qildirishga majbur bo'ldim. Doktorning qo'li yengil ekan, tashakkur deb aytib o'tdi video lavhasida. Shuningdek, Ozoda Nursaidova ham anchagina ozgan. Buning sababini esa u bergan intervyularida aytib o'tgan. Turkiyada laparotomiya operatsiyasidan o'tib qaytdim. Anchadan beri qiynayotgan professional kasallik. Murakkab qo'shiqlar kuylayotganda bosim qoringa tushadi. Bo'lgan qorin churrasini operatsiya qildirdim. Bunda oshqozonimning ham yarmini kesishga to'g'ri kelgan. Bugungi kunda qat'iy parhez tufayli deyarli oddiy suv bilan kun o'tkazyapman, deydi Ozoda Nursaidova. Kamola Oripova. Shu kungacha ko'p marotaba parhez qilganman. Jismoniy mashqlarni-ku aytmasam ham bo'ladi, ammo hech qanday natija bo'lmagan. Shundan so'ng 2020-yilning 8-fevral sanasida oshqozon kestirish operatsiyasidan o'tishga rozi bo'ldim. Chunki ortiqcha vazn tufayli qandli diabet, qon bosimi va yurak og'riqlari paydo bo'layotgan edi. Operatsiya 90 kilogramdan kam vazndagi insonlarga qo'llanilmas ekan. Operatsiyadan so'ng 1 yil ichida 43 kilo vazn yo'qotdim. Shukurki, bu amaliyot farzand ko'rishimga ham salbiy ta'sir etgani yo'q. Yana 10 kiloga ozishni rejalashtiryapman, deydi Kamola Oripova. Zuhra Soliyeva. Hayotda u qadar ishtahali inson emasman. Bundan tashqari kunimning eng kamida 10 soati harakatda o'tadi. Ayni karantin davri kuchaytirilgan paytda uyda chiqmay kuniga 7-8 soat jismoniy mashg'ulotlar bilan shug'ullandim. Eng alam qilgani 1 gram ham vazn yo'qotmadim. Keyin bilsam bu holatning sababi boshqa ekan. Shifokorlar gormonlarimda jiddiy muammo borligi va bu stresslar natijasida yuzaga kelganini aytishdi. Yoshman, g'amni yenga olaman deb o'ylarkanmiz, ammo u organizmda o'z zaxirasini to'plab boraverar ekan. Shifokorlar kamida 40 kilo vazn tashlashim kerakligini aytishdi. Shu bois oshqozonni kichraytirish amaliyotiga rozilik berdim. Operatsiyadan so'ng 1 oyda 20 kilogram vazn yo'qotdim. Ammo bundan keyingi jarayon biroz sekinlashar ekan. Bu terining tarang tortilishi bilan bog'liq. Nasib qilsa, 1 yillarda kutilgan natijaga erishaman, deydi aktrisa Zuhra Soliyeva. Ma'lumotlarga qaraganda, operatsiya o'tkazish puli 2000 va 3000 dollar atrofida ekan. Azizlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qiziqarli ma'lumotimiz shulardan iborat edi. Yulduzlar hayot kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling.